qurol haqidagi qonun o'zbek jamiyatida vahima uyg'otdi. Lekin bu vahimalar qanchalik asosli? Yo'q, aslida qo'rqish kerak emas, bundan quvonish kerak, chunki shu paytgacha bu mavzu o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Endi tartibga solindi qurolga bu g'oyat hamma munosabatlar. Nega ko'pchilik qo'rquv va norozilik izhor etmoqda? Har bitta qonun yoki loyihaning bir ma'lum bir mafkurasi yoki yashirincha va oshkora g'oyasi mavjud bo'ladi. Uning ma'lum bir maqsadlari, siyosiy maqsadlari mavjud bo'ladi. Lekin mana bu qonunning aynan nima siyosiy maqsadi borligini hozircha aylaganim yo'q. Bu to'g'risida ko'p o'ylanyapman. Bir qancha versiyalar bor albatta. Jamiyatning yoki davlatchilikning ehtiyoji nimada degan masalada na prezident sharh berdi, na bosh vazir, na biror bir vazir yoki biror bir senator yoki deputat bu masalaga sharh bermadi. Davlatchilik bunday ishlamaydi. Qozog'istonda qurolga ruxsat bor, lekin jinoiy guruhlar ham birmuncha faol. O'zbekistonda ham shunday bo'lishi mumkinmi? Qozog'istonning davlatchilik spesifikasi O'zbekistondan farq qiladi. Ya'niki Qozog'iston dunyodagi 9-chi katta davlat va Qozog'istondagi markaziy hokimiyat butun bir o'sha guruhlarni nazorat qilish imkoniyati O'zbekistondagidek emas. Qozog'istonda ayniqsa 90-chi yillarda lekin juda ham kuchli edi. Keyingi paytda ham bu muammo saqlanib qolyapti. Unga davlatni u yoki bu darajadagi ishtiroki yoki ko'z yumish holatlari ham bor. Lekin O'zbekiston konfliktlarga, ziddiyatlarga boy davlat va jamiyat bo'lib qolyapti. Ya'niki O'zbekiston ijtimoiy muammolar O'zbekistonning birinchi muammolari deyishimiz mumkin. AQShda har yili 10 mingdan ko'p inson o'qator qurollardan nobud bo'ladi. O'zbekistonning qurol haqidagi qonuni AQShnikiga qanchalik yaqin? O'qator qurollarni fuqarolarga sotish haqida umuman gap yo'q, bu mumkin emas. Gaz balonchalari, chumurchli balonchalar, mana shunaqa pnevmatik qurollar, himoya uchun qurollargina qurollari sirasiga kiritilyapti va ana o'sha qurollar ham to'g'ridan to'g'ri borib fuqaro uni olib ishlatib ketavermaydi. Mana shularni olish, ishlatish tartibi, mexanizmlari aniq belgilab berilyapti. Qurol-yarog' mavzusi o'zbek jamiyatida ikki xil fikrni ko'rsatmoqda. Ayrimlar qurolga egalikni yoqlashsa, boshqalar unga butkul qarshi.